Mencha, bu chaqchaq To'g'ri desa, masalan, mana 1800dan bir qop olding, yozib qo'yganmiz. 22-число da ikki qop olingan. Qo'l qo'yib, qo'g'ir olgan buni. Ол жерде сатылды деген справка берилет базардан. Сколько yerdan berish kerak? Mugallimler кармабай. Болсо, мен Залихан айткам силерге, ата эне продуктасын өздөрү алып келип берсин. Только ун суммасын. Аласыз да. Ун үчүн аласыңар силер акчасын. Ну, акчасын үй аласыңар. Мен ачык айтам, ата энеден алып, алып келип берсин, отчетун өздөрү кылсын. Мына сиз алып туруп, азыр өзүңүздүн мугалимиңизге берип коюңуз. Bular начальный классный учебный, Bu kassir. контрольный класс. Бул киши кассир. Мугалим эмнеден мугалим? Башталгыч класс. Башталгыч. Ким укук берчү бул кишиге ата энелердин акчасын чогултуп, кармап, сейфине салып? Ата энелер өзү алып келип беришет да. Кантип ата эне алып келип берет? Сейфине салып, кармап отуруп, анан поварга берет экен. Ким укук берди? Сиз өзүңүз билбейсиз керек болсо. Канча акча чогулуп атат, канча акча поварга берилип атат, поваруңуз каяктан алып келип атат ал продуктты. Өзүңүз билбей атпайсызбы? Кана билсеңиз. Мага бир кагаз көрсөтүп коюңузчу, мен мынакей ушунду Повар контроль кылып кассаны коюп olmayapti-ku, ag'ay. Сиз өзүңүз касал болуп атасыз, поваруңуз. 543 bolaga olti qop un kerak bo'lsa, shu olti qopni hisoblab turib, ota onalarga bo'lib yotamiz. 20 so'm bo'lsa, 20 so'mdan yig'ib, начальный класс bu bitta bo'yicha javob beradigan bolalar, bularga unlar berishadi. Айына 20 сомдон болуп отурасыздар. Ар бир ата эне. Канча, общий канча болду? Жалпы тамак жей турган 543, 1ден 4кө чейин. 1ден 4гө чейин. А жалпы 996 дедим да. 99, 993. 543 канча болуп атат? Так, 10 360, 10 860 сом айына. Bir qop un 2 kunga yetadi, 2,5 kunga. Канчага пулдан кетирип атасыңар бир ай? Har xil, masalan, to'liq o'qisak, bu oyda uch qop olinglar, otganlar ekan, yetti qopmi? Haftada beradi ko'proq. Kuniga 20 kilodan ketadi. Qanaqa? Kuniga 23. 21 kilo bo'lsa, kuniga bo'lsa 5 kun ketadi. Bir qop. Yo'q. Ikki qop ketadi. 2,5 kunga yetadi. Hozir kiramiz. Tarafidan berilgan oziq ovqatlar: чечевица, горох, guruch bo'ladi. Unni o'zimiz olamiz ota enalardan. Алтыга, жетига ун деп атасыңар бир айга? Ha. Ha, bir qop unimiz qoldi. Erta Кана унуңар каякта? 3-4 kun qoldi, ana shuning uchun bir qop unimiz. Iya. Judayam turibdi. Ana shu bir qop unimiz borda. Bugunlikka hamma kun yetagan. Yo'q, oktyabr tugadi. Bugun birinchidan keyingi oyga olamiz-da. 2 kunga yetadi-da. Ноябрь азыр силер 10 800 сом кана чогултуп Yo'q, noyabrga hali cho'g'irtganimiz yo'q. Endi. Endi oyni hisoblab turib, noyabrda kanikul bor. 16-da qaytadimi o'quvchilar, undan keyin unga hisoblab turib, 2 kunga bir qop un ketadi. Bir kunda канча окуучу келет? Прям 543 бала. Bir ikki уже mumkin kasal bo'lib kelmagan bo'lishi mumkin endi. Men hozir haq ayta olmayman. Endi noyabr oyiga endi olamiz. Холодильнигиңер кайсы? Bu yoqda idish yuvadigan issiq suv, sovuq suv chiqadi. Bir tonnali suvni filtrlaydigan bochka qo'yib bergan MESKO tomondan. O'quvchilarga tomoqni, choyni filtrlangan suvdan ichishadi. Tomoq tayyorlanadi. Кана азык түлүк программасы ордун эмес. Компотду берет деп атасыздар. Ovqatlardan yashasa, mana холодильник, hozir холодильник tenderchilar beradida nimani, go'shtni. Hozir bergan yo'q. Yo'q, go'sht olib kelgan yo'q. Эмнеге жок tenderchilar, эмнеге бербейт? Bugun endi tenderdan tender endi keladi. Bugun birinchi endi bu oyga tashlaydida, ertaga endiga tashlaydi. Bir kelganda qanchaga tashlab ketadi? Bu bugungi ovqatdan olib qo'ygan. Proba. Bir kun saqlanadi. Tekshirganda o'sha ayniganmi, aynimaganmi, buni холодильник ka qo'yishadi. Санэпидстанция чыгарабы? Aha. Санэпидстанция chiqaradi. Ачык эле болуп. Yo'q, hozir qo'ygan shu bir solganimizda 5 kilo beradi, 10 kilo, shunaqa. Yangi yangilab beradi. Bundan hozir so'rgan, hozir qopog'ini yoping, холодильник ka qo'yadi. Ertaga turish kerak bugungi tomon. Ertaga qayerda saqlaymiz? Xonaga tashlaydiyu, hozir akaga yo'q endi. Bugun birinchi число. Bugun число noyabr. Bugun kanikulga chiqib ketamiz endi, kanikuldan keyin beramiz. Noyabrning birinchi число si, bugun noyabr oyi boshlandi, aytqan. Tenderchi bugun kelgan yo'q. Kim tenderchi? Tenderchi kim? Ayni ko'chalarda tender. Yo'q. Rayon. Bilim bo'limimi? Tenderda o'shalar. Aqcha o'sha yoqqa bo'linadi. Ha, o'sha yoqqa har 7 so'm bolalarga bo'lingan aqchani tenderga qo'yadi. Может быть, 5 so'm 30 tiyindan o'tgan ular yo 4 so'm 90 tiyindan o'tgan. O'shanga qarab turib продукт olib keladida. Bu pul hech qanchaga yetmaydida. Agar 7 so'mdan o'tganda yaxshi kelib qolsa kerak edi menimcha. Rayon aytmadimi? Zafar aytmadimi? Chaqirchi. Bu nima? Bolalar so'rasa. Hozir berasizmi? Yo'q, bolalar archasiga. Choy ichmagan bolalar so'rab desa berganmiz. O'zinglar sotib berasizlar. O'zinglar sotasiz. Buni продукт qayerdan olasiz? Bu qabul etmaydigan qayerda ish bor? Magazinlardan olamiz. O'sha yerda o'zida. Qanaqa продукт ni esa? O'zinglarni. O'zimiznikida, o'zimizniki. Bu 5 so'm bo'yicha kunlik kilogrammini tortib turib ishlatishadi. O'zinglar продукт larni esa mana bugun siz buni yozasiz. O'zimizni ma'lumotlarimiz. Bu endi maktabniki, Yo'q, maktabga. Bu o'nganiki. Bu bular o'ziniki. O'zimiz ishlatamiz. Bolalar xonasida. Bular отдельный o'zlari uni alini yog'ib ishlatishadi. Ular kuniga necha litr ishlatsangiz, o'shani yozasizda. Yo'q, bu bo'shagan idishlari. Ko'proq o'xshagan. Bo'shaganmi? Evet, açık tashlamaysiz bo'shagan bo'lsa. Bu yurish kerak, ular olib qo'yish. Vaqt tashlash kerak emas ekanda. Bir joyga bunday to'plab tashlab olyapmiz. Bu nima bo'lsa? Tashlash kerak. Nima so'rashsiz? Yo'q, endi buni so'raydi deb qo'yib qo'yishganda bular qancha kilogramm ishlatdik, nima qilganini Zapasda chiqaradi. Yo'q, qayerdan tortib kilogrammni yozishadi. Obdan olib chiqib, bu boshqa, bu boshqa. Uni ishlatmaymiz. Mana menyu расклад ni bering. Bugungi jazo. Bugungi menyu расклад ga qancha yo'q, yo'qmi? Nima bo'lsa kerak. Cho'rma yo'q. Menyu расклад ga bugungi ovqat tomoqni qani menyu расклад ga. Man правильно jazoyapman. Normal. Yozilmaydi, uni chunki avvaldan olmayapti. Hozir rasm Hozir men boshlang'ich klassda nimasini zavuchini chaqirdi.